Go'zallarim, bugun boshqa joyga уборка ga kelganman. O'ynab charchaganim yo'q. Ishdaman. Mana уборка ga kelganman. Bu itlari Magic ismi, sharflari. Bu To'ti. Ismlari nima edi ismingiz? Сарочка bu, Сарочка. Bunisi ismi shariflaringizni aytvoring. Gavroша bu, Gavroша. Ну-ка скажи, Gavroша. Bular gapiradi. Bunisi ham gapiradi, bir-biri bilan gaplashadi. Gavroshasi. Сарочка, идем кушать, desa, Сарочка si aytadi. Пойдем копать картошка, пойдем копать картошка. Жопа deydi. Shunaqa qizlar, ishdaman men. Kecha o'ynab charchab qoldi deganlar adashasizlar.